Xitoy Kommunist hokimiyati Sharq Turkistonda musulmon turklarning diniy va milliy bayramlarini o'tkazishni cheklash bilan birga Sharq Turkiston xalqining Xitoylarning bayramlarini Xitoy ko'chmanlar bilan birlikda o'tkazishga majburlaganligi o'ttirg'i chiqdi. Turkiston agentligining xabar qilishicha, bu yil Qurbon hayitida Sharq Turkistonda masjidlarda namoz o'quvdak imom va diniy olimlar qolmagan bir qism shahar va yezlarda hayit namozi o'qilmagan. Xitoy Sharq Turkistonda elib berilayotgan assimilyatsiya siyosati doirasida Muhammad va Muslima qatorliq islomiy ismlarni cheklagan edi. Orqadan Uyg'urlarning ismlarining ma'nosiga asosan Xitoychaga tarjima qilinib qo'llanayotganligi o'ttirg'i chiqdi. Eng yangi uchurlarga asoslanganda Uyg'urlarning kimlik kartasida millati degan yerga Uyg'ur, lekin ismi yozilgan joyga Javsholi degandek butunlay Xitoycha ismlarning yozilganligi ma'lum bo'ldi. Dünya Uyghur Qurultiyi hay'ati Amerika Tashqi ishlar ministrligini ziyorat qildi. Dünya Uyghur Qurultiyi ijroiya komitetining raisi Ömer Qanat boshchiligidagi hay'at Dünya Uyghur Qurultiyi nomida zo'ravonlikning oldini olish, kishilik huquq tajovuzchiligi, madaniyat qirg'inchiligi, diniy erkinlik va boshqa cheklamalar to'g'risida Amerika doiralariga qisqacha doklad berdi. Reşat Abbas Amerika doiralariga Uyg'ur masalasining orqa ko'rinishi haqida ma'lumot berdi va Kompartiyaning Xitoydagi besim va ta'qib siyosatlarini tushuntirdi. Roshan Abbas qayta tarbiyalash lagerlarining diniy cheklamalar bilan birga muhojiratdagi Uyg'urlarni sarosimga selayotganligini misollar bilan tushuntirdi. Ömer Qanat Uyg'ur xalqini qo'llash va Xitoyga besim ishiltish uchun Amerika Tashqi ishlar ministrligi va xalqaro jamiyatning qo'ldan oladigan tadbirlar haqida takliflar berdi. Hindiston Mudofaa ministri Rajnath Singh Hindiston har qanday davlatga qarshi yadro quroli ishlatgan tunji taraf bo'lmaslikqa ahd qilgan yadro siyosatini o'zgartirishi mumkinligini aytdi. Yana bir tarafdan Pokiston bosh ministri Imron Xonning Amerika prezidenti Donald Trump bilan Hindistonning cheklamalari davomlashayotgan Jammu Kashmirning vaziyati haqida ko'rishib, andishlarini o'ttirg'i qo'yganligi bildirildi. Yangi Dehli bo'lsa yadro qurollarini ishlatishga doir siyosatga diqqat qilib kelayotganligini, lekin Pokiston bilan yuz bergan jiddiychilik davomlashsa, shartlarga qarata bu siyosatni o'zgartirishi mumkinligini aytib tahdid soldi. Hindistonning Kashmirga alohida salohiyat bergan 370-moddani amaldan qoldirishi bilan chegara liniyasida ikki yadro davlati orasida yuz bergan krizis dunyoning diqqatini bu rayonga markazlashtirdi. Pakistonda bir masjidda yuz bergan portlashda oz deganda 4 kishi o'lib, 15 kishi yaralandi. Qo'lida yasalgan bombaning juma namozidan burun munbarning ostiga o'rnashtirilganligi bildirildi. Omonlik tarmoqlari masjid va atrofni bexatarlik chemberiga oldi. Shuning bilan birga naq maydonga bomba chuvish mutaxassislari avatildi. Hong Kongdagi Xitoy daxlisiga qarshi xalq harakati 3-oyga qadam qo'ydi. Namoyishchilar hafta oxiri kollektiv namoyishga tayyorlandi. Xitoy doiralari va davlat taratqullari bo'lsa, yana bir qatam harbiy daxl signali berish orqali tahdid soldi. Yer shari vaqt gazetining bosh maqolasida Xitoyning texi Hong Kongdagi isyonni qurolliq bostirish qarori chiqarmaganligi, lekin bu xil tanlashga ega ekanligi ilgari surildi.